Temir daftar o'zi nima? Bu oilalarni kambag'allikdan chiqarish, ijtimoiy ahvoli hamda turmush sharoiti og'ir bo'lgan oilalarni doimiy bandligini va daromad manbai bilan ta'minlash va ularni qo'llab-quvvatlash bo'yicha sektor rahbarlari tomonidan alohida nazoratga olingan oilalar qayd etilgan saxovat.argos.uz elektron dasturidir. Ijodiy jamoamiz bu borada qanday ishlar amalga oshirilayotganini bilish maqsadida Namangan viloyat tajribasini o'rgandi. Bizning birinchi manzil viloyatning Yangiqo'rg'on tumanida tashkil qilingan issiqxonalar bo'ldi. Bu yerda temir daftarga kiritilgan oilalarga kredit asosida 2 sotixni tashkil qiluvchi teplitsalar berilgan. Shu parniki berishdi. Men o'z 2-chi guruh nogironiman. Ish bilan ta'minlashdi. Bodring ko'chatini ekdik. 3 kunda bir hozir daromad bo'lyapti. 200 ming, 150 ming kredit asosida berishdi. Bekorchilik turdi. Shu bilan ish bo'lgan bizni tanlab qo'yganingiz uchun ming marta rahmat. Kredit summamiz 9 million so'm bo'ldi. Keyin 3 yil davomida kredit asosida to'lasizlar. Nima Listajinga qarab harakat qilyapmiz endi biz. Viloyatning har bir tuman sektor rahbarlari hududning iqlimi, aholining yashash tarzi va mashg'ulotidan kelib chiqqan holda bandlik bilan ta'minlash choralarini ko'rmoqda. Bu esa o'z-o'zidan fuqarolarga nafaqat pandemiya davrida ko'mak, balki kelajak uchun poydevor qurishga ham xizmat qiladi. Ro'yxatda oldindan turaman, men bu yerda mahalla kentlari oldindan mandan xabar olishadi, holatim bilishadi, oziq-ovqat bilan ta'minlashadi. Mahalla kent tomonidan o'zlari oziq-ovqat berishdi, 10 ta tovuq, 1 ta qo'y, hektariga 1 million pul yordam qilishdi, undan tashqari oziq-ovqat bilan yordam berib turishibdi hozircha. Rahmat hammalariga. Temir daftar ro'yxatiga mehnatga layoqatsiz, nogironligi bor, surunkali kasallikka chalingan yakka yolg'iz keksalar, 5 ta va undan ortiq farzandi bor oilalar hamda karantin natijasida daromad manbayini yo'qotgan oilalar kabi aholi qatlamlari kiritilmoqda. Yangiqo'rg'on tumanida intensiv bog'larni tashkil qilish natijasida ishsiz qolgan hamda uyushmagan yoshlarni jalb qilish choralari ko'rilgan. Asosiy maqsadimiz bog'ni yaratishda mana shu mahalliy aholiga yordam berish. Mana zamonaviy bog'ni qanaqa bo'lishi, shu yoshlarga ko'rsatish. Bu bog' haqida to'liq tushuncha qilib, shunaqa bog'larni iloji boricha ko'paytirish maqsadida olib kirdik, ish boshladik. Bundan tashqari, shu atrofdagi yoshlarni, shu 30 yoshgacha bo'lgan yoshlarni 40 ta ishchini doimiy ish bilan ta'minlayapmiz. Bundan tashqari, mavsumiy ish bilan 250 dan 300 dagacha bo'lgan odamni mavsumiy ish bilan mana pandemiya paytida ish bilan ta'minladik. Oilasiga ro'zg'origa yordam bo'layapti. Bundan tashqari ichimlik suvi ishlab chiqarishga ixtisoslashgan korxona ham yoshlarni va qiynalgan oilalarni ish bilan ta'minlamoqda. Bir oydan oshiq vaqtdan beri ishlayapmiz. Bedagi shart-sharoitlar hammasi joyida. Kollejni bitirgandan keyin mana shu 35 kishini ishga olishdi. Hozir oilamizga hammaga haligi foydamiz tegyapti. Endi karantin paytida qiynalayotgan oilalarni ish bilan ta'minlashdi. Shart-sharoitlari yaxshi. Shuningdek, temir daftarga kiritilgan ko'plab muhtoj oilalarga turli ko'rinishdagi ko'mak yordamlari ko'rsatib kelinmoqda. Umrlari uzoq bo'lsa, raislariga ham, hammaga ham. Qanaqa yordamlar bo'ldi bular tarafdan? Bularni tabalarimizda hamma narsa beryapti. Xudoga shukr. Un, yoq, guruch, hamma narsa berishyapti. Ish bilan ta'minlashdi. Xudo xolasi ishga ham kirvordim, ishlarga ham nima qilishyapti, yordam berishyapti. Mana oldimizda qishli qirovli kunlar turibdi. Agar biz o'sha ehtiyojmand oilalarni hozirgi kunda shundan chiqarib tashlasak, biz qishli qirovlardan eson-omon o'tishga muvaffaq bo'lamiz. Endi agar biz hozir shularni o'rganib chiqib qaraganimizda, biz o'sha ehtiyojmand oilalarni hozirgi kunda birinchi navbatda ularning tomorqalariga, tomorqalardagi ekilayotgan mahsulotlarga asosiy e'tiborni qaratdik. Bundan tashqari hozir kunda shu ehtiyojmand oilalarning holidan xabar olindi. 704 milliondan ortiq moddiy mablag' bilan oziq-ovqat, boshqa narsalar bilan ularga ko'mak berildi. Bundan tashqari Saxovat ko'mak markazi tomonidan mana ichki ishlar bo'limida Saxovat ko'mak markazi tashkil topildi. Shunda 32 million so'mdan ortiqroq pul yig'ildi. 100 ta xonadonga 10 boshdan tovuq, 19 ta xonadonga qo'y va boshqa mahsulotlar tarqaldi. Temir daftar nafaqat pandemiya davrida qiynalgan va muhtoj oilalarga ijtimoiy ko'mak, balki yurtimizda shu orqali kambag'allikni qisqartirishda asosiy omil sifatida xizmat qiladi degan umiddamiz.